Ichkarida. Avtomobil Jiguli. Nima deysiz? Halol chopamiz, polvonlar. To'y egasi iltimos qilyapti. Nima deysiz? Ot aylantirmaysan. 001 akulani olib keling. Ovozimizni eshitmayapti. 001 akulani so'rayapti Chortoqqa. Tugasin, gaplashamiz. Qochinglar, bu yoqqa o'tib tur, voy. Qani polvonlar, kimga nasib qiladi Jiguli? Orqaga o't, orqaga, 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 orqaga. Qani harakat qilamiz. Moshim bor, moshim. Abduxolil aka. Abduxolil direktor Chortoqqa chaqirishyapti. Abduxolil direktor, Chortoqqa keling. Diqqat e'tibori sizlarda. Chiroyli choping, halol choping, haloling bo'lsin. Qani harakat qiling, polvonlar. Harakat qilamiz, polvonlar. Xush xursand choping. Barilla polvon, muxlislar so'rayapti. Ey rahmat. Baraka toping. Mana harakat qilamiz, polvonlar. Mana Jiguli avtomobil mashinasi kimga nasib qiladi? Mana Jiguli. Mana Jiguli nasib qilsin iloyim. Bolani ko'rgandan battar talashadi-da. Uyda bufurlari ham bor ekan. Avtomobil. Qahramon akamizni jo'rasi Jamshid doktor nomidan $100 to'yga keldi. Asta asta asta. Ko'p tezaydiman. Ehtiyot bo'linglar. Ko'tarildi avtomobil. Mana avtomobil. Qani ko'tar polvon. Avtomobil kimga nasib qiladi qani? Qani harakat qilinglar polvonlar. Tortishib, o'ynab kulib, quvishib. Bahrulla polvon mahkam. Ay, taka yerda. Bahrulla polvon boshqa o'tdan boz. Bahrulla polvonni hisob boshqalar aylantirib yurish kerak. Mashhur Shukronada. Mashhur Shukronadan taka yerda Mehroj Hojibomiz nevaralari Sabriddinjonning Shukrona laqabli otidan taka yerda. Qani harakat qilamiz polvonlar. Qo'lda choping, qo'lda choping. Hammalaringdan iltimos qilyapmiz. Nabi polvon Chortoqqa keling. Nabi polvon, polvonlar ustozi. Toyir Hoji bobomiz nomidan $100 to'yga keldi, rahmat. Toyir Hoji bobomiz nomidan $100 to'yga keldi. Qaynog'alari? Qaynog'alari Toyir aka nomidan, Toyir Hoji nomidan $100 to'yga keldi. Biz nomidan ham $50 to'yga kelgan. Toyir Hoji bobomiz o'g'illari Zavqiddin hokimiyat nomidan ham $50 to'yga keldi. Rahmat Zavqiddinjon, ishlaringizga rivoj bersin Alloh. Qani kimga nasib qiladi? Mahkam bu polvon. Qani mahkam bu polvon avtomobil Jiguli. Avtomobil. Bahrulla qaytadan bos. Bahrulla polvon muxlislar so'rayapti. Qani kim? Ko'tar polvon. Avtomobil Jiguli. Qani ko'tarildi polvon. Eshonbo mahkam bo'ling. Abrorxon mahkam bo'ling, mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. Halol. Halol. Abrorxon Eshonbo polvonlarning ustozi. Bir Jiguliga halollab keldi. Omadini bersin. Eshonbo keling, solimni oling. Bir avtomobil 200 ming. Umid Minsa, Qayroqli Umid Minsaning mashhur chaqmog'i bilan bir avtomobil Jiguli. Umid nachalnik tabrik. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. To'y bo'lgan yigit katta yigit bo'lsin. Ertaga Qayroqliga hammani taklif qilgan. U insonni ham to'yi yaxshi bo'lsin. Amin. Qahramon akamizni topgani to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin. O'g'ilchasi ajoyib inson bo'lib, elimizga, xalqimizga, yurtni koriga yaraydigan ajoyib inson bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Kam bo'lsa rozi bo'lasizlar, kamchilik xatoga. Abrorxon Eshonbo ham oxirgi marraga Umid Minsaning mashhur chaqmog'i bilan, Qayroqli Umid nachalnikning mashhur chaqmog'i bilan bir avtomobil 200 ming so'mga tayladi. Umid aka tabrik. Hammalaringga rahmat. Xizmat qilgan xizmatkorlar barchangizga katta rahmat. Qahramon aka to'y egasi nomidan. Faxriddin doktorning oti Chartoqqa kelsin. Faxriddin doktorning oti Chartoqqa kelsin. Chinor. Abduvali aka. Abduvali.